O'zbekiston Respublikasida karantin joriy etilishi munosabati bilan aholi xavfsizligini ta'minlash va COVID-19 virus infeksiyasining tarqalishini oldini olish maqsadida 50qala tumanida ko'p qavatli uylar, uylarga tutash hududlarni dezinfeksiyalash tadbirlari amalga oshirilmoqda. Ko'p qavatli uylarni dezinfeksiya tadbirlari o'tkazilishi 50qala tumani uy-joy kommunal xizmat ko'rsatish bo'limi xususiy uy-joy mulkdorlar shirkatlari tomonidan hududiy sanitariya epidemiologik osoyishtalik markazi hamda boshqa mutasaddi tashkilotlar hamkorligida tashkil qilingan. Navbatdagi lavhamiz shu xususda. Mamlakatimizda vujudga kelgan epidemiologik vaziyat tufayli karantin e'lon qilinganligi bois joylarda sanitariya epidemiologik osoyishtalikni ta'minlash maqsadida dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmoqda va koronavirus pandemiyasi bo'yicha epidemiologik barqarorlikni ta'minlash, turli infeksiyalar tarqalish xavfini kamaytirish maqsadida profilaktik chora-tadbirlar ko'rilmoqda. 50qala tumanida ham sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi va favqulodda vaziyatlar vazirligi tuman bo'limlari bilan birgalikda aholi gavjum bo'ladigan maskanlar, markaziy ko'chalar, xususan ko'p qavatli aholi yashash binolarida muntazam ravishda dezinfeksiya ishlari olib borilmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi tuman bo'limining maxsus avtomashinalarida maxsus eritmalar 4 tonna suvga aralashtirib, Bo'ston shahri markaziy ko'chalari, ya'ni Xalqlar do'stligi va O'zbekiston ko'chalari dezinfeksiya qilindi. Dezinfeksiya tadbirlariga korxonaning maxsus dezinfektorlar guruhi jalb etilgan bo'lib, ular belgilangan vaqt oralig'ida butun hududning sanitar holatini nazorat qilib borishmoqda. Bir so'z bilan aytganda, mutasaddi tashkilotlar tomonidan aholi salomatligini muhofaza qilish bo'yicha barcha zarur choralar ko'rilmoqda. Fuqarolarimizdan esa faqat karantin va shaxsiy gigiyena qoidalariga qat'iy amal qilish, zarurat bo'lmaganda ko'chaga chiqmasliklarini tavsiya qilamiz. Bugun turli ijtimoiy tarmoqlarga joylanayotgan videolarda karantin qoidalarini buzib, o'zini salbiy tomonlarini namoyon etayotgan fuqarolarning borligi achinarli holat. Bularga-ku jazo muqarrar, ammo el boshiga ish tushgan shunday og'ir vaziyatda jamiyat qonunlarini buzish eng avvalo o'zimizning va yaqinlarimizning sog'ligini tahlikaga qo'yish ekanligini tushunib yetish vaqti kelmadimikan? Koronavirus infeksiyasidan o'zingiz va yaqinlaringizni himoya qilish avvalo shaxsiy gigiyena va karantin qoidalariga qat'iy amal qilishdan boshlanishini yana bir bora eslatib o'tmoqchimiz. Shunday ekan, o'zingiz va yaqinlaringizning hayotini xavf ostiga qo'ymang. Biz siz uchun eng muhim yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Siz esa uyingizda qolgan holda e'tiborni kuzatishda davom eting. Unutmang, biz hamisha siz bilan birgamiz. Hammaga rahmat.